Yaxshilab qildi, tillalarni tilla chiqishi kerak. O'g'lim. Uyni egasi bor ekan-ku. Keldingmi? Bilmabdi, xat bor ekan, qara, o'qi. Bu onaxon xotirasini yo'qotgan, o'g'lini 30 yildan beri kutadi. Agar qaytsa, bor davlati va mana shu uy unga qoladi. Keldim, onajon. A, qo'ylarga yem ber, och qolib qoldi, ba ba qo'yotibdi. Bo'ldi, beramiz. To'xta, shunda mol davlat hammasi maniki bo'ladimi? Yo'q, maniki, mani o'g'lim deyapti. Kimni o'g'lim deyapsiz? A, senida ana o'risga o'xshaydi-ku. Ha, mayli, siqilma, bo'lamiz. Зато uyli bo'lamiz. Nima, onajon? Onajon, qo'yga qaraymiz. Ma. Omad qara, jo'rajon, o'g'illikka tushib uyli bo'ldik. Omad endi bu. La la. O'g'lim. Lapay, onajon. Idishtoqlarni yuvib qo'y. O'sha oshga. Uyli bo'lyapmiz, jinni, yuvsa yuvibmiz, yur. Xo'p, bo'ladi, onajon. Ikkita посуда yuvaman. Ha. Bo'ldi. O'g'lim. Qizim kelguncha kirlarni ham yuvib qo'y. Bekorga ketmagan ekanda bir bolasi. Yo'q, qizi ham bor-ku hali. Зато o'g'ilga qoladi meros, qizga qolmaydi, jinni. Bo'ldi, onajon, hozir qilamiz. Xo'p, bo'ladi, onajon. Yo'q, onajon, порошок yo'q ekan-ku, nimada yuvaman? Mana, Aprel порошок ida yuvasan. Zo'r порошок-ku. Kirlaringni toza qilib yuvadi. Hidi ham zo'r. Bo'ldi, shunda yuvamiz. Yuvib chiqaman. Assalom. E, ana qizim keldi. Qizi? Men tushunmadim. Nimaga sizni qizim deyapti? Man ham 5 yil oldin sizga o'xshab o'g'irlikka tushuvdim. Atda turgan xatni o'qidim, xizmatini qilib yuruvdim. Yaqinda qizi yo'qolib qoldi. Shundan buyon qizim, qizim deydi. Chidab yuribman, merosga ega bo'lay deb. Uchga bo'lamiz ekanda unda. Qizim, Labbay, onajon. Akalaringga ovqat qilib ber. Xo'p, bo'ladi. Osh qilib bering, singlim. Salat ham bo'lsin. Singilmi, opami bu menga? Yaxshilab qildi, tillalarni tilla chiqishi kerak. O'g'lim. Uyni egasi bor ekan-ku. Keldingmi? Bilmabdi, xat bor ekan, qara, o'qi. Bu onaxon xotirasini yo'qotgan, o'g'lini 30 yildan beri kutadi. Agar qaytsa, bor davlati va mana shu uy unga qoladi. Keldim, onajon. A, qo'ylarga yem ber, och qolib qoldi, ba ba qo'yotibdi. Bo'ldi, beramiz. To'xta, shunda mol davlat hammasi maniki bo'ladimi? Yo'q, maniki, mani o'g'lim deyapti. Kimni o'g'lim deyapsiz? A, senida ana o'risga o'xshaydi-ku. Ha, mayli, siqilma, bo'lamiz. Зато uyli bo'lamiz. Nima, onajon? Onajon, qo'yga qaraymiz. Ma.